Sergeli mashina bozorida tuning qilingan epik avtomobil kelibdi. Mashinamizni ko'rinishiga bitta baho beraylar. 20 diskami aka? 20 diskalar taqilgan. 2000 dollarga diska taqilgan deydi. Diska balon. Polni shumayizolyatsiya qilingan. Yangi motor, yangi propan gaz qo'yilgan mashinaga. Akustika sistema qilingan, yig'ilgan. Polni blek piano qilingan. Tonirovka, koja salon qilingan, stenalar yangi qo'yilgan, perforatsiyali. Mers rul, Pioneer, Carrera magnetofonlar, tarpetkalargacha koja tikilgan. Neonline 8800, Captiva Bradwell qo'yilgan, Polni Alcantara tom qilingan. Umbroy tonirovka ruxsati bor. Orqalarini ko'ringlar. Yangi mashina bo'lib qolgan mashina. Motori 5000 obkatkadan chiqdi dedilar. 5000 km yurdi dedilar yangi motor. Bitta bagajni bos, bagajni ochib ko'raylik. Bagajda akustikani jimnilari bor, buferlari bor. Mashina tayyor qilingan minishga. Polni shunka, mana unaqa bas beradigan bufer usilitellari ham qo'yilgan. 3 ta usilitel bor. Mashinaning holati ideal. Bitta mana shu krilloda kapotda pitnosi bor ekan. Umuman kamchilik yo'q deyapti.